Assalomu alaykum. Texnik gadjet shop kanaliga xush kelibsiz. Siz bilan Kamila Fazliddin va Sardor. Sardor bugun deb ayna smartfon narxlari haqida texnik ko'rsatkichlar ora-orada men ayna sizlar YouTube'da yozadigan kommentlarni o'qib beraman, savollaringizni va ushbu savollarga Sardor maksimal javob berishga harakat qilamiz. Agar javob bera olmasak, keyin videolarimizda javob beramiz. Assalomu alaykum hammaga. Texnik gadjet shop. Bugungi videomizda biz koreyskiy smartfonlarni o'sha eng flagman telefonlarni arzon narxda xudo xolasi obunachilarimizga ochilganimiz munosabati bilan arzon narxda qilib beramiz. Xudo xolasi bizda arzon joyi ko'rsanglar, undan ham arzon qilib berishga harakat qilamiz. Unaqa videoni boshlaymiz Fazlin aka. Telefonlar narxlarini boshlab o'tamiz. Koreyskiy hozir eng kichkina, eng arzon narxda bizda turgani S20 Plus smartfonlari 12256 tali. Ekranlari AMOLED. Protsessori 865 Snapdragon bilan jihozlangan. PUBG'larda o'yinga qiziqadiganlarga 90 FPS ko'taradi. 60 FPS o'ynashni ham maslahat beramiz. 90 FPS lekin maksimal 90 FPS poddashga qiladi. Xo'p, holatlari yaxshi. O'zingizlar kelib ko'rishingiz ham mumkin yoki videoda tashlab yuboramiz. Viloyatlarga dastavkamiz bor. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 310, 305, 300 dollar atroflarida qilib beramiz. Xudo xolasi bu bozordan 15-20 dollar atroflarida arzon bo'lishi kerak. Keyingi telefonlarimiz Note 20 smartfonlarimiz bor bizani. Qizil va gold rangida bor. Note 20 ning o'zi 8256 Snapdragon 865 plus, Note 20 Ultra ning ukasi desa ham bo'ladi. Lekin ancha yaxshi protsessor bilan jihozlangan, lekin bitta kamchilik tomoni. Endi kamchilik demasa ham bo'ladi-yu. Azusi shu toshi 8 bo'ladi. O'shanga mana holatlari ideal. Narxlari keladigan bo'lsa 310, 305, 300 dollar atroflarida qilib beramiz. Bu nima narxi unaqa? 310, 305. Qaranglar, ranglaridan ham farq bo'lishi mumkin. Ranglarda ikki biz obunachilarimizga o'sha tushib beramiz-da, masalan 305 dan boshlasak 300 dollar qilib berishimiz mumkin. Yana balki undan ham tushib beramiz. Narxlar har doim o'ynab turadi, stabil emas. Holatiga qarab, holatida ham ozgina farqlari bo'ladi. Masalan, ozgina qirilgan bo'lishi mumkin. Batareykalar 100%mi bularni? Yo, batareykalar 100% bo'lmaydi bularni. Bular ishlatilgan, Koreyada ishlatilgan bo'ladi. Bu yangi telefon emas. Koreyada hammasi ishlatilgan bo'ladi. Chiqana hammasi bu bo'ladi. Koreyada xuddi bizaga o'xshagan odamlar ishlatgan. Keyin masalan sotishga olib kelgan, yangi telefon oladimi yoki pul yetmay qoladimi boshqa narsaga, haqqadir pul kerak bo'lib qolsa, ular ham sotadi. Keyin Koreyada masalan O'zbekistonga sotib olishadi. Koreyada umuman butun dunyoda bu yaxshi xizmat bor, trading degan narsa. Masalan Samsung telefonni qaytarib beradi, eski telefon o'rniga yangi modelni olib ketadi. Shuni hisobiga Koreyada masalan mana shunaqa eski bu telefon yig'ilib qoladi. Albatta bizga o'xshagan O'zbekiston, O'rta Osiyo davlatlariga bularni pochkalab olib kelishadi va albatta o'shani hisobiga narxlari ham nisbatan arzon. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. So'rashda A92, A93, A100 degan smartfonlar bormi, narxlari bormi? Yo'q, lekin A92, A93 hali eshitmadim-ku. Menimcha Blackview degan brend bor, balki o'shani so'ragan bo'lishlari ham mumkin. Samsung A5 bormi? Samsung A5 u juda eski model, juda eski model menimcha. Uyga qo'yib qo'ymoqchi bo'lsa kerak, qo'yib, chiroy uchun qo'yishlari mumkin. Note 20 Ultra'ni so'rashayotgan ekan. Xo'p, Note 20 Ultra'larimiz bizda bor. Assortiment qilib qo'yganmiz, 4 ta 5 ta qilib. Bitta Note 20 Ultra'mizni eslatib o'tamiz, bittasi sotildi. Eslatib o'taman, mana shu joyida Note 20 Ultra'mizni Rossiyaga sotildi. Dushanba kuni chiqarib olamiz. Ya Rossiyaga ham rastavkamiz bor. Ya'ni 7 ish kunida yetib boradi. Bu degani bir kunda ham yetib borishi mumkin, 2 kunda ham yetib borishi mumkin. Imenni 7 kunda emas, 7 kun ichida yetib boradi. Mana Rossiyaga, bizga Sochiga sotdik Note 20 Ultra'mizni bittasini. Dastavkasini ham aytib o'tamiz, sir emas, 60 dollar bo'ladi. iPhone'larga 70 dollar. Korobkalimi, korobkasizmi farqi yo'q deyshti. Mana bizga BTS pochtadan jo'natamiz. Bizda hech qanaqa taksi yo'q. Ishonchli BTS pochtadan xalqaro pochtadan jo'natamiz. SIM kartasi bitta bo'ladi, bitta SIM kartali, lekin buni rutli ham qilishyapti hozir, o'sha programma urib, prashivka qilib, arzon qilib qo'yishadi-yu, o'shanga ozgina so'rash kerak, o'sha rutli ham bo'lishi mumkin. Rutni nima yomon tomoni? Rutni yomon tomoni yangilanish kelmaydi. Goh-gohida antennada ham o'sha svezada ham muammo bo'lib qolishi mumkin. Unaqa SIM kartada emas, u telefonda ayb bo'ladi. O'sha programma ishlab olish kerak, o'chirib yoqqandan keyin. Yomon tomonlari shu, ikki narxi ham shunaqa, o'zi arzonga olib qolishadi. IP 68 bormi telefonda? Qaranglar, IP 68 bo'ladi. Biz garantiya bermaymiz. Do'konlar o'zida garantiya bermaydi. Garantiya beraman do'konni ham menimcha olib kelganingizda garantiya bera olmasa kerak, chunki suv va changdan himoya 2 yillik telefon. Koreyadan kelgandan keyin mana ko'p do'konlar masalan aytishi mumkin, ichi ochilmagan 100%.
Bizde unaqa deyolmaymiz. Bizde unaqa deyolmaymiz. Bizani telefonlarga emas, umuman Koreyadan keladigan telefonlarga unaqa deyolmaymiz. Chunki bularni Koreyada biz tepasida turmaganmiz. O'sha magazinlar ham, etayotgan magazinlar ham tepasida turmagan. İşletiyotganda u yerda har xil odam ishlatgan, balki remont qilgandir, balki o'sha dunyodagi eng zo'r odam remont qilgan bo'lishi mungkin. Ya'ni ichi ochilmaydigan ko'rsatib qo'yib, o'sha bildirmasdan o'xshatib zo'r qilib qo'ygan bo'lishi mungkin. Hiç kim bilmiydi o narsani, o'shaning uchun. Ustalarini o'zini, ustalar cho'p yiqib remont qilgan bo'lishi mumkin. Shunaqa. Samsungni o'zi ham remont qilgan bo'lishi ham mumkin. Remont qilmagan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun hech kim garantiya yo'q. Garantiya yo'q, lekin xudo xolasi biz qarab, biz sasiyasiga qarab olamiz. Iloji boricha o'sha A seriya 10 baholi, 10 baldan 10 baholisini olib kelishga harakat qilamiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, birinchi xarakteristikasi 12256 Koreya. Ranglaridan assortimentlarimiz bor. Qora rangini ham qilib beramiz kerak bo'lsa, mana oq rangi ham. Biz buni hozir baholarini berib bo'lib qo'yganmiz. Masalan, 10 baldan 7 balligi bor bizda. 464 qilib qo'yganmiz Note 20 Ultramizani. Bu juda ham zo'r narx. Xolasanglar, hozir aksiya ketyapti bizda. 460 dollar nechchi balligi? 7 balligi. 10 dan 7 balligi. Xolasanglar, 480 dollar qilib bizda The Blaze Bitok soatlarimiz bor. O'shani bonusga qo'shib beramiz yoki original Samsungni original 25 wattli adapter va USB-sini komplektini qo'shib beramiz. Bu 7 baholiga. 10 balliklar nechchi bo'ladi? Xo'p, 10 balliklarini biz 460 degan bo'lsak, 40 dollar farq qiladi 10 baholida, ya'ni 500 dollar qilib beramiz obunachilarimizga, faqat obunachilarimizga buni narx qilib beramiz. 10 balli qanaqa bo'ladi holat? 10 balli holati qirilganlari masalan bitta bo'lishi mumkin. Nu holati o'sha yaxshi deyiladi, chunki baribir hammasi BU telefon, unaqa zo'r bo'lsa ham, baribir narxi sal balandroq bo'ladi, masalan 510-520 bo'lishi mumkin. Farq qiladi, lekin iloji boricha hamma yoq zo'r deb berish harakat qilamiz. S10 5G, Note 20 Ultra va Note 9 so'rashyapti, Samsung Note. Xo'p, S10 5G ham bor. Hozir o'tgan yilgi o'sha trendda bo'lgan telefon S10 5G 8256. Xo'p, uni ham olib kelyapmiz, uni ham qo'yibmiz. Yaqindagina 240 dollarga rootlisini sotib oldik, lekin uni o'sha ofitsialnisi narxi balandligi 290 dollar turadi. 290 dollarga odamlar hozir S10 5G olmaydi, chunki S20, S20 Plus narxi ancha tushgan. O'zingizga eslatib o'tdim, hozir aytdim ham. 300 dollarga beryapmiz. 290 dollarga menimcha S10 5G olgandan ko'ra S20 Plus olgan yaxshiroq menimcha. Note 20 Ultra. Yo, S20 Ultra. S20 Ultra, S20 Ultralarimiz ham. Xo'p, bugun oxirgisini sotib oldik, qora ranglisini. Yana yangi partiya kelyapti. Xudo xolasi, sizlar bu videoni ko'rganingizlar balki kelgan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun telefon orqali mana pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilsanglar, o'zim javob beraman. S20 Ultralarimizni narxi, taxminiy narxi 385-390 dollar atroflarida bo'ldi. Balki undan ham arzon qilib beramiz sizlar uchun. Note 10 Plus bormi? Note 10 Plus ham bor, faqat narxi ham ularni shunaqa 320-330 chiqyapti. Nimaga desanglar, qancha telefon Koreyada kamayib qolsa, kamaysa yoki kelmayotgan, kam kelayotgan bo'lsa, narxi baland keladi. O'sha monopoliya degan narsani bilasizlar, masalan, 100 ta odam bo'lsa, masalan, olib keladigan odam o'sha telefondan masalan 10 tasida bo'lsa, qimmat qilib olishadi narxini. O'shaning uchun undan ko'ra Note 20 olgan yaxshi menimcha. Afzalroq. Kimdirlar o'sha eski videolaringa Note 20 Ultra'ni narxini qimmat etibsan, deyishyapti. Nima uchun qimmat? Xo'p, Note 20 Ultra'ni narxi qimmatligi o'sha payt rutdagi narsani ko'rishgan. Balkim kimdir qaysir videodan rut narsani ko'rgan bo'lishi mumkin. Balki mana videoda sizlar ko'rasizlar videolarni, bizlarning ham videolarimizni ko'rasizlar, lekin holatni ko'rmaysizlar-da, og'zaki. Hamma zo'r turadi molini. O'shaning uchun meni ko'z bilan ko'rsanglar yoki masalan, mana meni ko'rdinglar hozir, baholarini ham aytdim, 7 baholi, 10 baholi. O'shaning uchun hamma narxlarni ko'rasizlar. Har xil qilib beramiz. İloji boricha o't berishga harakat qilamiz, faqat obunachilarimizga. Ana oxirgi zo'r telefonda nima chiroyli. Bu tanagan cho'p, atini tanlab qo'ygan o'sha. Bu skidka narxini aytsanglar, ancha mazza qilib olasizlar. S21 Ultralarimiz 12256 Black, ya'ni qora va oq ranglardan bor, silver rang deyiladi. Emeklari ofitsialni bizda 12256 holatlari ideal. Kesanglar ham bo'ladi, o'zingiz ko'rsanglar ham bo'ladi. Yuvilayotgan dastavka qilib beramiz. Dastavka qilishdan oldin bizi videoga olib, hamma yog'ini, burchaklarini videoga olib, yonlarini videoga olib, xolasanglar mash telefonni mana jo'natyapman deb imeykasigacha ko'rsatamiz. Mana mash telefon boradi deb. I holatini ham ko'rsatamiz. Bo'ldi, roziman deganlardan keyin o'shani jo'natamiz. Boshqa telefon jo'natib yubormaymiz. Narxiga keladigan bo'lsak, buni o'zi 570, 600, 620 ham sotganmiz. Ha. Sizlar uchun 550 dollar qilib beramiz, 550 dollar. Kelinglar
yoki zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, yozinglar. Xudo xolasi, balki undan ham o'tib berarman. Lekin hozir 550 dollar qilib beramiz. Xudo xolasi, agar bizdan komplekt shu zaratchilarni ham olsanglar, hammasini undan ham o'tib berishga harakat qilaman. O'sha kiyintirib, chexol, mixol, stiklo hamma narsani qilib yuborsangiz bo'ladi. Bu ham nima soatlar ekan bularni? Xo'p, biz soatlar menimcha hozircha YouTube kanallarda shu anaqalarda faqat bizda bo'lsagina unaqa soatlar. Ziblaze o'zim ham taqib olganman mana. Xo'p, Ziblaze eng arzondan boshlay qolaylik. Eng arzoni yoki eng qimmatidan boshlaymiz, mayli. Ziblaze Stratus 2 soati bor. Bular narxi 45 dollardan boshlandi. Xo'p, qo'limdagidan ancha muncha qimmatroq, masalan, 2 barobar qimmatroq desa ham bo'ladi. Nimaga desangiz, bunda GPS bo'ladi. Bularda GPS borligi uchun sportmenlarga yaxshi, o'sha qatta yurganinglarni, qancha yurganinglarni va always on display funksiyalari bor. Bunda ham xuddi shunaqa. Ha. Always on display shu qo'lingizda. O'chuq holatda ham vaqt ko'rsatib turadi, yorug' bo'lib. 40-45 dollarlik soatlovchi menimcha yaxshi funksiyalardan biri hozirgi paytda. Displeylari ham yomon emas, AMOLED displeylar jihozlangan. O'sha fitness soatlar deymiz, o'sha fitness funksiyalar hammasi bor. Ya'ni yurak o'lchash ritmi, uxlash fazasi, qadamlar soni va shunga o'xshagan turli xil, demak, fitnessni bog'liq bo'lgan, kundalik hayotni sportdan bog'liq bo'lgan narsalarni hisoblab hisob kitobini qilib yuradigan soatlar. Menga ko'pchilik yozishadi, o'sha Huawei Band bormi, masalan, Huawei Band bormi? Nimaga uni so'raysizlar deb so'rasam, ekrani kattaroq Mi Banddan ko'ra deyishadi. O'sha Mi Band olgandan ko'ra, masalan, 32 dollar tursa, masalan, yo 35 dollar turadi, 6-si. Mi Band 7-niki 47-50 dollar atrofida sotilyapti. Huawei Bandlar ham shunaqa 40-41. Undan ko'ra mana hozir budjet, ancha budjetli narxda, masalan, ekranlari ham katta. Xolasa, u iWatch ko'peradan ham yaxshiroq bo'lsa kerak. Mana shuni ochamiz deymiz ham. Bitta ochamizmi? GTR uchimizni. Ko'plarga qaysidir soatiga o'xshab ketyapti. Ha, sotuvchilar ham o'zi mazza qilardi buni ko'rgandan keyin. Narxi necha pul buni? Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, adashmasam 33 dollardan chiqadi bu. 33 dollardan chiqadi bitta holat. Ochib ham ko'ramiz. Ha. Ochib ham ko'ramiz buni endi. Ano Ziblaze Bitop gaplashsa bo'lar ekan. Aynan smartfon ulab qo'yib turib gaplashiladi. Aynan mana shu soatni mana shu video ostida komment qoldirganlarga va albatta do'stingizlarni, demak, belgilanglar, do'stingizga jo'natinglar bu videoni. Ya'ni qanchalik ko'p odam ko'rsa, shuncha ko'p odam balki mana shu soatni yutib olishi mumkin. Demak, bu soat nafaqat Technogadget Shop YouTube kanalida, Instagram, Telegram kanallarimizda ro'zilish qilamiz. Instagramda ham bo'ladi. Demak, Instagramimizga obuna bo'linglar. Telegramda ham ya'ni konkurs qilamiz. O'tda ham shunaqangi konkurs bo'ladi va mana shu videoni ko'rib ham yutib olishingiz mumkin. Instagramdagi postimiz ostida ham ko'rib yutib olishingiz mumkin yoki Telegramdagi postimiz ostida ham o'sha komment hamma shartlarni bajaradigan bo'lsangiz, mana shu smart soat yutib olishingiz mumkin. Ochdik. GTR uchimizda. GTR 3 yaqinda ko'rsatishimiz mumkin. Orqasi nollari metaldan, ikkita knopkasi bor ekan. Demak, remeshovlari standart 25 mm'li Ziblaze qopqora dumaloq. Bitta soatga juda ham o'xshab ketyapti dizayni. Mana yonida ishlashlari vaqcha tez deya olmayman. Bo'ladi, endi bir xilla plavni vaqcha zo'r ishlar ekan deyoradi, yo'q, jamchal emas. Yaxshi ishlashlari albatta 33 dollar deyim buni. 33 dollarga. 33 dollarlik soat uchun emas, mana ishlashlari. Yomon emas. Vaqcha zo'r ekan, vaqcha plavni deyoradi bir xilla. Yo'q, unaqa emas. Mana shuncha smart soatimizni, fitness soatimizni narxiga yarashadi deb o'ylayman. Dizaynlari albatta mana bu remeshovlarni qo'yib olganimizdan keyin chiroyli qilib ishlatsak bo'ladi. Ancha Dubayski Luxe Coupe iWatchlardan yaxshi bo'lsa kerak. iWatch tutgan yaxshi, mana shu tutgan yaxshimi yoki demak Telegramda qo'ydi, post qo'ysa bittasi bundan ko'ra iWatch yaxshi yurdi. Agarda siz iWatch tutadigan bo'lsangiz, qancha vaqt tutdingiz iWatch? 1 yil tutganlar bormi o'zi iWatch? 1 yil yetgan bormi iWatch? Shu haqida yozinglar. Menga juda ham qiziq. O'sha soat menimcha 3-4 oydan uzoqroq o'tmasa kerak. Menga ko'pchilik yozadi. Zaryadkasi bormi, unisi bormi, mana qanaqa narsasi bormi, batareykasi bormi deb yozadi ko'pchilik.
Ben umuman onlara saatte satmayayım bu saatte nesnesini okuyayım izlerim de cevap veriyorum ben de. Çünkü hayran kaldım. Bir kılı hala o şey, iWatch bağımı, iWatch işletemiz, iWatch kere mi derken de. Ne de buluyorsun? iWatch çünkü öyle yakışır mı? Yani dıtı, ne kadar diye modeller vardı onu. O iWatch ne? O şu iWatch. U iWatch lan ne, şu kopya, şu iWatch diye az kopyle benim şey, şu Apple Watch lan ne için dedi, az çünkü, mesela dükkanla ikili şeyde, şu iWatch bağım sonra şeyde de, o şan çünkü mesela kopya Apple Watch lan diye doğru bulardı, kopya Apple Watch lan ne daha önce ustalayan kormuydu, ustalayan tuzatmıydı, onunla ki zapçes sevmiyordu, benim şey, zapçes bozuyam, onu zapçes yok mu? Onu tuzatış, narxı iki kep kaladı, o zaman 250 misim, 300 misim bozsa, iWatch lan şu kadar narxı tuzatış ediyor o zaman. Undan ko'ra yangi olgan yaxshi. Endi yangi uni 3 to'ra tutib, yangi yana bitta soat olgandan ko'ra mana shundan soat olib olish kerak. Dizayni maksimal ramkasiga o'xshatyapti, ramkalari bor ekan. Albatta ushbu soat haqida Techno Gadget kanalimizda, asosiy obzor kanalimizda ko'rishimiz mumkin va mana bu smartfonlar, bilasizlar, ko'p smartfonlar O'zbekistonda topilmaydigan Redmi Note 11 Pro deyishingiz mumkin. Redmi Note 11 Pro ni bu Xitoy versiyasi, bilasizlar, Xitoy versiyasi global versiyadan protsessori bilan farqlantiradi va boshqa gaming uchun Redmi K50 Game Edition, OnePlus Ace, bu ham MediaTek protsessori bilan jihozlanishiga qaramasdan juda ham yaxshi imkoniyatlarga ega bo'lgan va Google Pixel smartfoni, o'z Google Pixel'chilar bilishadi, o'z bizdan juda ham ko'p bu smartfonni olishadi, o'zim ham bu smartfon foydalanuvchisi hisoblanaman. Demak, albatta iPhone'larni ham bemalol buyurtma bersangiz bo'ladi. Ya'ni buyurtma asosida ham ishlaymiz, nafaqat do'konimizda bor smartfonlar, balki buyurtma asosida ham boshqa turli xil antiqa smartfonlarni ham olib berishimiz mumkin. Xo'p, bugungi video mana shu tugatsa ham bo'ladi. Tugatsa ham bo'ladi. Uzundan uzoq ketdi, albatta ko'rgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr. Assalomu alaykum.